ulamolarimiz Qur'on tilovatini odoblariga rioya qilishni tavsiya etadilar. Qur'on tilovat qilmoqchi bo'lgan har bir banda Qur'onni tahorat bilan o'qish kerakligini unutmasligi kerak. Qur'on kitob shaklida mushaf bo'lsa, mushafni tahoratsiz inson usha bo'lmaydi. Va tilovat qilayotganda tahoratli bo'lish nihoyatda kerak, samarali bo'ladi. Ana undan keyin Qur'oni Karimni ehtirom qilgan holda o'qish kerak. Xotirini jamlab boshqa narsaga mashg'ul bo'lmasdan o'qish kerak. Odob bilan o'qish kerak. Yonboshlab, chordana qurib yoki bir narsaga suyanib olib, oyog'ini uzatib emas, cho'ka tushib, odob bilan qiblaga qarab o'tirib, niyat qilib o'qish kerak. Qur'oni Karimni tilovat qilayotgan shaxs qalbi hozir bo'lishi kerak. Qalbi hozir bo'lishi kerak degani mashg'ul bo'lib turgan ishidan boshqa narsani xayoliga keltirmaslik kerak. Qur'on tilovat qilyaptimi? Shu Qur'onni tilovatidan boshqa narsa qalbida bo'lmasin. Qur'on tilovat qiladigan inson tilovatni me'yorida qilish kerak. Ya'ni ortiqcha ko'p o'qib o'zi charchab, xorib qoladigan darajaga bormasligi kerak. Qur'on tilovat qiladigan inson haddan tashqari tez o'qib, harflarni joyidan chiqarmasdan xatolarga yo'l qo'yadigan holatga bormasligi kerak. Mo'tadil ravishda dona-dona qilib, chiroyli shaklda o'qish kerak. Qur'on tilovati boshidan oxirigacha o'qib xatm qilish uchun belgilangan eng oz muddat 3 kun. 3 kundan ozra uringan odamga ruxsat yo'q. Abdulloh ibn Amr ibn As degan nihoyatda obid, nafl ibodatlarni ko'p qiladigan sahobiy Rasul akram alayhissalotu vasallamning huzurlariga kelib, 3 marta kelganlar. Qur'on tilovati borasida savol so'rab. Ey Allohning rasuli, men Qur'onni xatm qilmoqchiman deganlarida bir oyda bir marta xatm qil deganlar. Ya undan ozga ham qodirman desa, pastlab-pastlab kelib, birinchi marta 7 kunga to'xtaganlar. Ikkinchi marta 5 kunda to'xtaganlar. Uchinchi tortishuvda 3 kunda to'xtaganlar, undan keyin yo'q bo'lmaydi deganlar. Shuning uchun Qur'onni boshidan oxirigacha xatm qilaman degan kishilar shu 3 ta muddat, 7, 5, 3 dan bittasini tanlasa, o'zini imkoniga qarab, holatiga qarab ana yaxshi bo'ladi. Lekin 3 kundan kamga ruxsat yo'q. Qur'on tilovat qilishni eng yaxshi, eng to'liq, eng go'zal holati qaysi? Kim biladi? Hech kim bilmaydi. Ana shu holat Qur'on tilovatining eng yaxshisi, eng mukammali, eng savobi ko'pi bugun sizlar qilayotgan ish. Masjidda tik turib namozda o'qish. Hamma shartlari komil. Masjid bor, tahoratli inson bor, niyat qilib namoz o'qiyotgan zot bor, niyat qilib Qur'on o'qib qolganlari eshitayotgani bor. Ana shu xatmi Qur'onlar, uni ustiga Ramazonni qo'shsak yana ziyoda bo'ladi. Mana sizlar o'zlaringiz shaxsan tushunib qo'yinglar shuni. Hozirgi kunda mana shu kechalarda eng yaxshi amalni qilayotgan odamlar sizlarsizlar. Masjidda xatmi Qur'onda ishtirok etayotgan zotlar.